Ismatjon, yaxshi keldingmi? San Rahmat, uylar yaxshi, rahmat, rahmat. Ana yangi yillar ham kirib keldi nihoyat. Ana dasturxona, marhamat, olinglar. Uyda ham bor-ku, ko'rmanglar nima? Endi bachada, bachada. Ma, ma, ma. Mandarin. Mandarin. Ko'rmaganda nima? Ko'rmaganda nima? Mandarin. Mandarin. Bachada, bacha. Bacha. Olib ber, mandarin. Ma, bachangga ber, ikkovini ham ber. Endi yosh bachada hamsoya. O'zimiz ham shu paytda. Ha! Ha! Olmayman, olmayman. Ey, ko'rmaganda qilasan-da, ko'rmaganda qilasan. Bo'ldimi? Endi bachada hamsoya. Dada. Aviya buyurmisiz. Telefoningizni bering. Nima qilasan telefon? Narsa isha qo'ymayapsiz-ku, telefoningizda PUBG Mobile. Ma, o'yin o'tir, jim o'tir faqat. Tushundingmi? PUBG Mobile qanaqa o'yin hamsoya? Ya amaki, bilmaysizmi? Hozir PUBG Mobile'da qishki mavsum uchun zo'r yangilanishlar bo'lgan. Avvalo Siyohli bo'ron nomli yangi gil to'plam. Bu figurali uchish malikasi juda ham ajoyib kostyum bo'lib, noyob animatsiya, qor effekti hamda lobbida yangi emotsiyaga ega. Kostyumning maxsus effektlari qishki muhitga juda ham mos tushadi. U real hayotdagida ham, PUBG Mobile'da ham bir-biriga juda ham mos tushadi. Ikkinchidan yangi muzlangan snayper miltiq paydo bo'ldi. Muzli tish Kar 98 ga g'alabangizni juda ham a'lo darajada ta'minlaydi. Birinchi kundalik aylantirishlar uchun maxsus taklif atiga 10 UC. Barcha aksiyalar 2026-yil 26-yanvargacha davom etadi. Buni o'tkazib yubormaslik kerak. G'alaba sari intilish kerak amaki. Bo'ldimi, gapirib bo'ldingmi? Endi jimgina o'yning o'yna. Biz gurung aytamiz. To'g'rimi hamsoya? Endi bir gurung aytsang. Tix deyman, tix. Onang. Til, tilchi. Endi uzr hamsoya biza. Chiq, chiq, chiq.